Mas'ul tashkilot xodimlari joylarda yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida tinimsiz va tizimli faoliyat olib borayotgan bir vaqtda erkatoylarning erkaligi ham oshib bormoqda. Joriy yilning 8-sentyabr kuni tungi soat 23:00 chamasi ijtimoiy tarmoqlarning Telegram kanalida Navoiy shahar yo'llarida mashinada yurishga ehtiyot bo'linglar. Ba'zi erkatoylar haydovchilik guvohnomasi sotib olgan ko'rinadi. Yo'lga qarama-qarshi harakatlanib yurmoqda. Izoh ostida video xabar tarqaldi. Ko'pchilikning haqli e'tirozlarga sabab bo'lgan ushbu qoidabuzarlik yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qidiruv-surishtiruv guruhi tomonidan zudlik bilan harakatlar boshlanib, ko'p o'tmay ularning shaxsiga aniqlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu holat Navoiy viloyatining Navoiy shahrida sodir bo'lgan. Cobalt rusumli ushbu transport vositasi mana bu 19 yoshli haydovchiga tegishli. Mazkur transport vositasi haydovchisi kechqurun Navoiy shahar hududida qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan, ya'ni transport vositalarining harakatini qarama-qarshi oqimiga chiqib, transport vositalariga xavf tug'dirib, shu bilan birga qoidabuzarlik sodir etgan video lavhani ijtimoiy tarmoqlarga joylab, keng omma e'tiroziga sabab bo'lganligi sababli jarim maydoniga joylashtirildi. Belgilangan tartibda haydovchiga nisbatan ma'muriy bo'yinlar rasmiylashtiriladi. To'g'rimdagi avtomashina Equinox yo'limni qisganligi sababli protivga o'tishga majbur bo'ldim. Bu narsani o'rtog'im o'z ijtimoiy tarmog'iga, sahifasiga, Instagram sahifasiga qo'yibdi. Yashimni pushaymonman. Yo'nalishga qarama-qarshi harakatlanib, boshqa harakat ishtirokchilarining ham hayotini xavf ostida qoldirgan ushbu uchar yigitchaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi 5-qismi bilan bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Xodimlar tomonidan ushbu qoidabuzarlikni sodir etgan haydovchi bilan profilaktik suhbat amalga oshirilib, huquqbuzarligining yakun ayanchli tugashi mumkinligi, qilmishidan o'z vaqtida xulosa qilishi yo'l o'yin maydoni emasligi aytildi. Ushbu kabi qoidabuzarlikka takror yo'l qo'ymasligi yuzasidan tilxat olinib, ta'sirchan film namoyish etildi.